Ey, xitoyliklar. Kung-fu bilan bularni pachoqlay olasizmi? Ha? Qo'rqoqlar. Yo'qol! Yo'qol! Ket bu yerdan! Bu yerdan ket! Yo'qol! Yo'qol! Hus! Uf! Otangni olib kelaman. Ismim Colin Frader. 4-dan qora belbog' sohibiman. Kyokuten karate. Siz la'natlarga haqiqiy jang nimaligini ko'rsatib qo'yaman. O'sha bema'ni kung-fu bilan menga qarshi chiqing. Agar jur'at etsangiz. Nimalar deyapsan? Ko'zimdan yo'qol. Hoy-hoy, Guayamaki, raisga nima qildi? Nimani nazarda tutyapsan? Rais vanni immigratsiya xizmati hibsga olganini ko'rdim. Uni mashinada olib ketishdi. Nima? Qana tezda bo'l. Shafqat qilmasligimni bilasanmi? O'ldirishimni yolvorib so'raysan. Bo'la qol. Qana bo'la qol. Senga shafqat qilmayman. Ustoz. Jinursan, joy torlik qildi. Menga yordam bering. Keyingisi kim? La'nat oqtalli. Menman. Мастер! Устоз! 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 Байол кіші, сенге хам рахым кілмейман. Ора бұлма. О, зенге шавкат кіл. Ustozjon! Ustozjon! Ustoz! Мастер. Бас қыл. Яшасын ұстаз Ип! Ұстаз Ип! Ұстаз Ип! Яшасын! Hey!
Qo'yil! Yashasin!